Plaketlerimiz var. Tavukşan bittesini olsun yeter. Kengmangen bittesini verin. Demek Obidjon Latipov'un saylovoldi kampanyasının bir günü desek bo'ladi, doğru mu? Bu qo'lingizda nima endi? Bu plakatlar sizni targ'ibot kampaniyangizning bir qismi, to'g'rimi? Bir ko'rsatingchi bizga. Mana chiqarganmiz. Demak, Latipov Obidjon Samiddinovich, Toshkent shahar xalq deputatlari, xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining deputatligiga nomzod. Adolat partiyasidan. Qizovroq bo'lishi uchun eskicha, ya'ni stilidan boshqa chora chiqishiga harakat qildik, chunki yangi O'zbekiston, yangi saylovlar, albatta yangicha yondashuvdagi nomzodlarga ehtiyoj bor, shundan kelib chiqdik. Va eski tartibdagi plakatlarni hozir bir ko'rsataman, anta yo'lida ham bor. Zerkarli, nima deymiz, sovuq, o'ta rasmiy ko'rinishdagi saylovoldi jarayonlari plakatlaridan odamlar ko'pda salbiy munosabatlarni shakllangan. Chunki bilamiz endi saylov bilan bog'liq bo'lgan o'sha qing'irliklar, g'irromliklar boshqalar bo'lganligi uchun bu saylov oldingilardan boshqacharoq ekanligini bildirish uchun ham ozgina ochiqlikni, tabiiylikni berishga harakat qildik. Lekin plakat bilan ishontirib bo'ladimi odamlarni? Plakat bilan ishontirib bo'lmaydi, to'ppa-to'g'ri bu gapingizga qo'shilaman. Plakat o'sha umumiy jarayonning bitta elementi sifatida. Nima bilan ishontiryapsiz? Ochiqlik bilan. Muloqot bilan. Masalan, qanday muloqot qilyapsiz? Uyma-uy yuryapsizmi? Xo'p, birinchi qilayotgan ishimiz bu maksimal darajada auditoriyaga ochiqligimizni isbotlash uchun ijtimoiy tarmoqlarda jonli muloqot qilish. Har kuni qo'ldan kelgancha jonli muloqot, savol va javoblarni amalga oshiryapmiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi fuqarolar bilan, o'zimizni hududimiz bo'yicha fuqarolar bilan jonli muloqot qilib, deyarli har kuni amalga oshiryapmiz. Xo'p, uyma yurish ham bor ichida, o'sha ommaviy odamlar to'planadigan bozor, jamoat joylari, o'sha yerlarda muloqot uyushtirish. Keyin iltimos qilyapmiz, o'sha saylov uchastkalaridan odamlarni yig'ib bersa, ular bilan muloqot qilish. Chunki aytishadiki, mana bu binoingizga ham bir qaraylik, bu yoqda aytishadiki, ijtimoiy tarmoqlar qandaydir bir kichkina sahna, u yerda boshqacha audiensiya, boshqacha odamlar, onlayn va offlayn hayot o'rtasidagi farq. Xuddi shunaqa narsa bor. Mahallalardagi masalan, Eshmat tog'a yoki Fatima xola bilmasligi mumkin, ularda muammo ko'p bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa. Bu gapingizga qo'shilaman. Onlayn va offlayn hayot o'rtasidagi farq haqiqatda bor. Ya'ni onlaynda o'tirgan, Facebookda, ijtimoiy tarmoqlarda, Telegramda o'tirgan insonlarni hammasi ham haqiqiy jamiyatda akslantiravermaydi. Umuman internetdan yiroq bo'lgan aholini qatlami ham bor. Shuning uchun ham ikkita front ishlayapmiz desak to'g'ri bo'ladi. Ham onlaynda aktiv, chunki onlaynning auditoriyasi katta. Bir vaqt o'zida bitta chiqish bilan bir necha ming insonga murojaat qilish mumkin. Ancha sovib ketdi. Obidjon, siz o'zi shifokorsiz, to'g'rimi? Bu shifokorlikni kim qiladi siz deputat bo'lib ketsangiz? Hop, shifokorlik masalasiga keladigan bo'lsak, men shifokor sifatida oldin tibbiyot xodimi sifatida felcher bo'lib tez tibbiy yordam xizmatida ishladim, keyin poliklinikada vrach sifatida ishladim, keyin administratsiyada, ya'ni rahbariyat nuqtai nazaridan bosh shifokor muovini, keyin tuman tibbiyot birlashmasida boshliq o'rinbosari bo'lib ishladim va shu narsa ma'lum bo'ldiki, shifokorlikni qiladigan hamkasblarim yetarli, lekin muammolar bilan kurashadigan, uni olib chiqadigan, uni yechishga harakat qiladigan qatlamga ehtiyoj bor. Aytishdi, men endi Adolat partiyasiga endi nomzod sifatida yaqinlashganimdan keyin muloqot qilib, aktiv shu narsani o'rgana boshladim va bildimki, o'qituvchilarni, tibbiyot xodimlarini asosiy elektorat deb bo'ladigan partiya Adolat. Lekin shu yerdan bir narsani esdan chiqarishimiz kerak emas. Birinchi o'sha aktiv muloqot boshlagan paytimizdan aytganman, agar Adolat partiyasi o'qituvchi va tibbiyot xodimlarini asosiy elektorat deb bilarkan, shu paytgacha o'qituvchi va tibbiyot xodimlarining ahvoli juda ayanchli edi. Shuni sizdan so'ramoqchi edim. Juda ayanchli. Qanday endi ishonasiz ularga? Juda ayanchli edi va ayanchli bo'la turib faoliyat yuritgan partiya nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, demak qiladigan ish ko'p. Qiladigan ish ko'pligi bo'lganligi uchun ham yengshimarib shu narsaga kirishish kerak degan xulosaga keldim. Siz endi ichiga kirib, ichidan yorib o'zgartiraman demoqchimisiz? Yorib o'zgartirish juda endi balandparvoz gap bo'lardi. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Marrani yuqori olsangiz, yarmigacha erishishingiz mumkin deydi. Marrani yuqori olamiz, lekin maqsadimiz o'sha sekin astalik bilan yaxshilikka erishish mumkinligini ham qolganlarga isbotlash. Chunki juda ko'p aholida hozir
saylovchilarda negativ salbiy qarash bor saylovga nisbatan, deputatlarga, partiyalarga nisbatan. Siz umuman siz ruhingiz, siz bunga bo'lgan ishonchingiz menga boshqacha ko'rinyapti-da, chunki juda ko'p yoshlar bilan gaplashyapman, sizning avlodingiz bilan gaplashyapman, o'zim avlodim bilan gaplashyapman. Endi biz deyarli bir avlodmiz, lekin juda ishonch kamda, juda ham hatto apatiya desa ham bo'ladi, umuman qiziqish ham yo'q, borib birovga ovoz berish. Sizni nima ishontira olyapti buncha? Siz aytayotgan narsa, ya'ni muammolarning borligi va odamlardagi ishonchsizlik holati bu nimadir qilish kerakligini bildiradi va qayerdan kuch deganingizga mana shuni aytishim mumkin. Demak, ishlashga bu muhit. Demak, ishlashimiz kerak. Demak, o'sha odamlarning ishonchi so'nib qolgan joydan qaytadan ishonch berishimiz kerak va harakat qilishimiz kerak. Agar ko'pchiliklashib harakat qiladigan bo'lsak, nimadirga erishishimiz ehtimoli juda ham yuqori. Chunki hozir o'zgarishga imkoniyat berilgan, imkoniyatlar kengaygan paytda imkoniyatdan foydalanmasak, imkoniyat hozir yo'q, falon yo'q, shundan yo'q deb, nima deymiz, salbiy kayfiyatda o'tirgan insonlar bundan katta imkoniyat berilganidan foydalana olmaydi. Chunki qo'limda mikrofon bo'lgani uchun men sizni tomosha qilib turaman. Bu yerda sizga yordam berish uchun mana sizning raqibingiz ham kelibdilar-a, Bobur aka Rasulov. Bobur aka o'zi deb nomidan Toshkent shahar kengashi a'zosi bo'ladilar va tuman Shayxontohur tumaniga. Endi yana hozir qayta qo'ygansiz nomzodingizni, to'g'rimi? Qaysi tumandan qo'ydingiz? Yunusobod tumanidan qo'ydim. Yunusobod. Nimaga bu safar Shayxontohur? Bunga bir aniq sabablar bor. Sabablar ko'p. Sabablardan biri ish joyim o'zgargani, shu ish joyimdan qo'yilgani. Boshqa sabablari haqida keyinroq aytaman. Endi har qalay Obidjon sizga endi raqib bo'ladimi? Boshqa partiyaning a'zosisiz-ku, siz bu yerga nimaga keldingiz bugun? Mana Obidjon aytdilarki, hozir aytganingizdek saylovlarga nisbatan bo'lgan apatiya degan gapingizni men qisman qo'shilaman, chunki odamlarda ishonch kam. Buni o'ziga yarasha sabab bor. Har doim jamiyatda ikki qism odamlar bo'ladi. Konservativ fikrlaydigan odamlar bor va zamonaviy ilg'or fikrlaydigan odamlar bor. Bu partiyalarga ham tegishli, partiyalarning ichida ham xuddi shunaqa vaziyat mavjud. Aynan shu kesimda bo'linish bo'yicha bular ilg'or fikrlaydigan inson deb hisoblayman. Har doim jamiyatdagi shu muammolar haqida jon kuydiradigan, o'zini manfaatini kamroq o'ylab, ko'proq jamiyatning manfaatini o'ylaydigan odam deb hisoblayman. O'zim haqimda ham xuddi shunaqa fikr bildirishim mumkin. Shuning uchun men ularni partiyalar boshqa bo'lishiga qat'iy nazar safdoshim deb hisoblayman. Plakatni ochdingiz, uzr, sizga yordam ham bermadik, gap bilan bo'lib. Demak, tasvirlab beringchi. Plakatda o'sha boya aytganimdek jonliroq bo'lishga harakat qildik. Nimaga? Rasmiy formatdan, bunda rasmiy uchriladigan formatdan qochish uchun. Nomzod ham siz o'ylagan oddiy inson. Qayerdadir idoradan kelib qolgan rasmiy odam emas. Sizni yoningizda yurgan oddiy inson ekanligini, sizdan deyarli farqi bo'lmaydigan oddiy insonligi, haqiqiy siz vakilingiz bo'lishga loyiq inson ekanligini ko'rsatish uchun ham. Va shiorni ham shunday tanladikki, lekin galstuk sal qo'rqitmaydimi odamlarni? Galstuk qo'rqitishi mumkin, lekin qaysiki bizda shunday tushuncha bor aholimizda, bir yerga borgan odam, ko'pchilik nomidan gapirgan odam o'shanga loyiq inson bo'lish kerak. Galstuk ba'zi insonlarda o'sha loyiqlik belgisi sifatida ko'rinadi. Bu bizdan oz tanishtirib o'tsam, bizdan ofisimiz har kungi live chiqishlarimizni shu xonadan qilyatuvdik. Bir kun bu yerda, bir kun bu yerda amalga oshirayotgan edik. Sal ishchan kayfiyat. Bu Najot ta'lim o'quv markazining futbol jamoasi mahalliy turnir uyushtirilgan, o'sha turnirda g'alaba qozonish. Xizmatchilarni kompyuterlari, ishlaydigan jihozlari, noutbuklari, bizning dizaynerlar, boshqa yigitlarni ishlaydigan asbob-uskunalar. Bitta narsa aytib ketishim kerak. Dizaynerlar odatda tartibga juda moyillik bildiraverishmaydi. O'shaning uchun tartibsizroq sharoit bo'lib turibdi. To'g'ri, o'zimizda shunaqa. Nimani yechishni xohlardingiz? Qanday bir muammo borki, siz yuragingizda yonib turibdi, shu muammoni yechishim kerak deb o'ylaysiz? Agar topgansam ko'rsatardim. Maylim. Kelgan muammolarimiz shundan iborat. Mana boya aytib o'tdim. Kommunal xizmatlar masalasi. Bizda hozir shunaqa holatki, shirkatlar tizimi deymiz. Shirkatlar tizimi pul oladi,
lekin yetarli xizmat ko'rsatmaydi. Ko'p qavatli binolarda yashaydigan o'zimam shu ko'p qavatli binoda yashaganman. Muammolardan biri, eng asosiy muammolardan biri propiska tizimini soddalashtirish va butunlay bekor qilish. Bu juda ham og'riqli masala, shunday emasmi? Juda og'riqli masala. Qanday yechasiz buni? Ko'pchilik shu masalaga e'tibor qaratyapti, mana o'zingiz ham e'tibor qaratdingiz, bejiz emas. Haqiqatan og'riqli masala. Toshkent shahri nafaqat oddiy bitta shahar, Toshkent shahri bu O'zbekiston Respublikasining poytaxti va yuzi. Biz bilamiz, rivojlangan davlatlarni o'sha katta shaharlarida aholi soni ko'p bo'ladi. Megapolis shaharlarida aholi soni ko'payishi bu normal holat. Biz bunga negativ ko'z bilan emas, yoki bir qanaqadir xavf-xatar sifatida qaramasligimiz kerak. Toshkent shahrining kengayishi, aholi sonining ko'payishi bu iste'mol bozorining kengayishi ham deyiladi. Bobur akaga yana bitta savolim bor, ijozat bilan Bobur aka. Mana siz O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi a'zosisiz. Bu parlamentdagi eng ko'p o'rinlarga ega bo'lgan partiya va mana bir necha yildan beri prezident partiyasi deyishadi, chunki prezident shu partiya nomidan saylangandi. Asosan tadbirkorlarni himoya qilish, tadbirkorlar manfaatlarini himoya qilish bilan tanilgan desak ham bo'ladi, to'g'rimi, shundaymi? Endi hozir tadbirkorlarni haqiqatan himoya qilyapti partiyamiz deb o'ylaysizmi? Chunki yer tortib olishlar, xususiy mulk daxlsizligi shunga rioya qilinmayotgani juda ko'p bunday muammolar bo'lyapti respublikada. Shu paytgacha qanday buni yechimini qildinglar sizlar? Shaxsan men o'zim va yonimdagi safdoshlarim bilan birgalikda amalladik, ko'p ishlarni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldik. Chunki bu partiyaga kirishimdan maqsad kuchli partiya a'zo bo'lishi yoki eng katta ovozga ega bo'lgan partiyaga a'zo bo'lish emas edi. Aynan tadbirkorlarni o'sha huquqini himoya qilish, manfaatini himoya qilish niyatida kirganman, asosan g'oya bo'yicha. Chunki shaxsan men o'zim 10 yillar, 15 yillar oldin ko'p o'sha huquqiy tomondan ozgina adolatsizlikka uchraganman o'sha paytda. Bu kishi ham siz yordamchingizmi? Bular anaqa montaj bo'yicha ishlashadigan yigitlar. Assalomu alaykum. Yaxshimi, siz ismingiz nima? Yoqubjon. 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 Yoqubjon, sizga qanday foydasi bor bu deputat nomzodiga yordam berishning? Nima foydasi? Har tomonlama foydasi bor. Qanday foydasi masalan? Nima manfaat ko'rasiz siz bundan? Manfaat menga o'xshagan va menga o'xshagan yoshlarga imkoniyatlar yaratiladi. Siz qandaydir o'zgarish qilishiga ishonasizmi shu nomzod? Ishonaman. Nima uchun? Yaqindan tanishsizmi? Tanishganimga ko'p bo'lmadi-yu, lekin ishonaman. Odam o'zi yuragidan his qiladi. Kimga ishonish kerak yoki ishonmaslik kerak. Rahmat, rahmat Yoqubjon. Maxsus studiya ham bo'lgansiz? Shuni bugun o'tkazish uchun qaysiki live Facebook birinchi marta mana shu studiyada o'tkazish uchun tezlashtirib harakat qilishdi, uni ishga tushirishga. O, bu yer zo'r ekan-ku. Rahmat. Rahmat. Chiqaringiz uchun rahmat. Yaxshi ishlar qilamiz. Temurbek? Temurbek, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Markazining rahbari. Va bizada jamoani o'sha media bo'yicha koordinator deb aytish mumkin, rahbar media bo'yicha eng ko'p ish qilayotgan, eng jonkuyar, eng faol, eng haligi nima deymiz, ertangi kun uchun ishonchi mandan ham oshiq bo'lgan insonlardan bittasi. To'g'rimi shu gaplar? To'g'ri. Siz nimaga ishonasiz bu odamga? Ishonasizmi o'zi? Men o'zim Obidjon aka aytdilar, ijtimoiy tarmoqda e'lon qilishdi. Ya'ni shunaqa men o'zim nomzodimni qo'ydim deishgandan keyin men o'zim taklif qildim Obidjon aka, keling, men media tomonidan yordam beraman. Qo'lim bilgan tomonidan o'zim marketing bo'yicha, umuman ijtimoiy tarmoqlar, SMM bo'yicha mutaxassis bo'lganimiz uchun aynan shu tarafdan yordam berib kelyapmiz Obidjon akaga. Nega aynan Obidjon akaga? G'oyalari umuman o'zini saylovoldi dasturi menga ma'qul bo'lgani uchun undan oldin Obidjon akani bilaman, jonkuyar va faol bo'lganligi uchun. Avval ham ovoz berganmisiz? Oldin ovoz berganman. Bergansiz. Bir narsa o'zgardimi unda? Kimga ovoz bergandingiz? Yo'q, kimga ovoz berganimni ham to'g'risi eslolmayman va o'sha ovoz bergan odamlar nimadir o'zgartirgan yoki o'zgartirmaganligi haqida ham aniq ma'lumotga ega emasman va o'zim hayotimda ham buni sezmadim. Rahmat katta, rahmat. Saylovlarga faol bo'linglar, saylovlarga chiqish muhim hozir. Endi faol bo'linglar, faol bo'linglar deyish oson narsa, lekin ular ham
bekordan bekorga faol bo'lmaydida, chunki ko'rishgan, tajribada hech narsa bo'lmagan, faol bo'linglar, ular yakshanba kuni vaqtini ajratib nimaga borib ovoz berish kerak? Chunki ularda ham asos bor faol bo'lmaslikka. Lekin vaqtni o'zgarganini hisobga olish kerak-ku, formatlar o'zgardi. Format o'zgardi, lekin mohiyat o'zgardimi? Mohiyat ham o'zgardi, chunki mana hozirgi erkin bemalol qo'rqmasdan baribir BBC O'zbekistonni nimasi emas, shunga qaramasdan bemalol fikrlarimizni erkin ifoda qilishimiz, bizga o'xshagan odamlar shu nomzodi qo'yilayotganini o'zi formatni o'zgarganini bir dalolati emasmi? Endi mana bir gap borda, aytishadi, mana mohiyat haqida gap ketganda aytiladi, hamma partiyalar bir-biriga o'xshash, hech qaysisi hukumat siyosatiga qarshi chiqa olmaydi. Ya'ni bu bir qo'rqinchli so'z bor, muxolifat degan. Muxolifat deganda hamma chekkadagi boshqa partiyalarni tushunadi, lekin muxolifat bu o'sha hukumatning siyosatiga qarshi chiqa olish va o'zgacha, boshqacharoq usulni taklif qilish. Mana shu narsani ko'rishmaydi ko'plar. Bunga nima deysiz? Endi boyiga aytganimdagi yangi bitta bir deganda 100% ga o'zgarib qolishi qiyin masala. Shuning uchun mana birinchi ilk qadamlar qo'yilyapti. Har holda partiyalar bir-biriga nisbatan sal yuzakiroq, bir chuqur bo'lmagan ma'noda bo'lsa ham bir-biriga e'tirozlar bildirish, o'sha o'zini dasturidagi xatolar, kamchiliklarni ko'rsata bilish, ba'zi payt bular hayb holatida internetda aylanib yuribdi, qovunch urushlar degan har xil bir mavzularga sabab bo'lyapti. Bor, chunki mana Milliy tiklanish partiyasi boshqa partiyalardan farqli ravishda Yevroziyaga qo'shilishga birinchi bo'lib qarshilik bildirdi. Keyin hozir o'zgartirdi mavqeini. Ikki marta o'zgartirdi, hozir umuman qarshi bo'lmay chiqdi. Endi bu ham har holda birinchi hukumat liniyasiga tushib oldi u hamda boshqa partiyalarga o'xshab, to'g'rimi? Endi bu savolga ularni o'zi javob bersa to'g'ri bo'ladi, lekin shu holatda o'zi ham har holda oldingiga qaraganda bir qotib qolgan, hamma bir xil formatda bo'lishdan qochdi deb o'ylayman. Holda nimalarnidir qabul qilmasdan o'rniga siz aytmoqchi muxolif sifatida alternativ yechimlar taklif qilishga harakat qilinyapti. Oddiy misol aytishim mumkin, ko'pchilik partiya vakillari boshqa partiya vakilini tanqid qiladi, lekin hukumatni tanqid qilmaydi degan masala ko'tarilgan. Ko'p eshityapmiz shu gapni. Adolat partiyasi yagona sud tizimini joriy qilishni aytayapti. Biz bilamiz, yagona sud tizimi hozir mavjud emas. Yoki propiska tizimini bekor qilish haqida gapiryapti. Biz bilamiz, hukumatni vazirliklari, ko'p idoralari propiska tizimini bekor qilinishiga manfaatdor bo'lmayotganligini ko'p ko'rdik. Bu jihatdan oladigan bo'lsak, muxoliflikni qaysidir elementlari paydo bo'layotganligini biz amalda ham ko'ryapmiz. Saylovol dasturida ifoda qilinib, bu narsani shior sifatida olib chiqilayotganligi bu yaxshi yangilik. Rahmat katta. Man BBC xolislik nuqtai nazaridan omad tilolmayman, lekin Bobur aka, Obidjon ikkovingizga ham inson sifatida omad tilayman. Ishlaringizga omad. Rahmat katta vaqtingiz uchun.